Qandaydir sharpalar o'yini boshlanadi. Yo, hech gap yo'q. Qanday bo'pti? Hozir qayerda? Mertmi? Bu shumtaka yana nima qildi? Yo, boshqa narsa. Men hozir kelaman. Tinchlikmi, nimadir bo'ptimi? Yo'q, oyijon, yo'q. Sizlarga o'zim qo'ng'iroq qilaman. Umer. Shumer bilan o'zing bir gaplash. Juda quloqsiz bo'lib ketdi. Bizga ham quloq solmayapti. Unga akalik qil endi, a? Bo'pti. Faqat senga quloq soladi bolasi, tushma ko'r. Bo'pti, gaplashaman dedi. Tezroq boraylik. Tezroq yuring, aka, bundan ham tezroq haydang. Kenan bey. Keyin, Hamida xonim, keyin. Ichkarida mehmoningiz. Qanaqa mehmon? Sen bu yerda nima qilyapsan? Ichkariga kim kiritdi? Men bilan keldi, afandim. Qildim, Kenan bey, qildim. Lekin avval shartlarni gaplashib olaylik. Nima qilding? Yo'q. Avval gaplashamiz. Kelishgandik. Avval shartlarni gaplashamiz. Nima qilding? Aytganingizni. Avval ko'rdim. Keyin bosib ketdim. Ayab o'tirmadim. Urib yubordim. Aytganingizdek qildim. Shunaqa. Esel nima? Ha. Mashinadan tushgan zahoti. Oldim ish qilib. Ha. Lekin borib ko'rmadim. Birdan keldi, bola ko'rmay qoldi. Nimalarni ko'rdingiz, xonim? Hammasini ko'rdim. To'g'ri, o'sha mashina juda ham tez keldi. Yoshgina bola ekan, uvol ketdi bechora. Qayoqqa? Mert uchar qayerda? Kim? Mert uchar avariyaga uchrabdi. Halokatga uchragan bola qayerda? Siz kimi bo'lasiz? Akasiman. Yaxshi, o'ting. Bola senga nimadir dedi. To'g'ri aka. Nima dedi? Qo'lingdan mahkam ushlab olgandi, ko'rdim. Nuqul aka dedi. Nazarimda qutqarishimni xohladi. Nima ham qila olarding? Aka, aka deb ko'zimga mo'ltirab qarardi. O'g'lim, shoshib ketganingga xavotir oldim. Mirtning yoniga bordingmi? Umar? Gapirmaysanmi? Mirt yaxshi o'yi. Hech narsa bo'lmagan. Ha, yoningdami? Unda yaxshi. Tuzuk ekanmi? Ikkovingiz ham yaxshimisizlar? Yonidaman. Yonidaman. Keldim. Keldim, uka. Axir meni chaqiribsan. Mert? Mert? Mert, keldim, uka. Mert? Keraksiz ish bo'ldi.
Umuman keraksiz ish bo'ldi. Bizga hech qanday aloqasi yo'q. Hatto qandaydir daxli yo'q. Beyafandidan tashqari. Menga kafolat kerak. Tayyorlatyapman afandim. Aytgancha, samolyotingizni ham tayyorlatyapman. Qayoqqa ketyapman? Qanchadir vaqt uzoq joyga kenan bey. Ezel bey siz buyurganingizni fahmlay oladigan darajada aqlli. Ezeldan qo'rqyapmizmi? Ezel beyni ham, boshqalarni ham ijozatingiz bilan endi ishini bitirayotganda sizni bu yerda bo'lishingizdan qo'rqyapmiz. Kenan bey, bu odamlarni ichiga juda aralashib ketdingiz. Sizni eski joyingizga olamiz. Endi qo'yib bering, bu ishni biz qilaylik. Har doimgidek. Ularga teng bo'ldim, to'g'rimi? O'yinga ko'proq berilib ketdim. Ulardan bittasi bo'ldim. Temmuz qiladimi? Ha, afandim. Juda soz. Jindek fojiali bo'ldi, lekin mayli. Ezelni aynan xohlagan joyimizga olib keldik. Darrov tog'asiga chopadi. Diqqati chalg'iydi. Kuzatsangiz, ikkovini ham birdan qo'lga tushirasiz. Niyatim shu o'zi, afandim. Ichkaridan ozroq yordam oling. Bizni kichik josuslardan foydalaning. Niyatim aynan shunday usiz ham. Sizga oq yo'l tilayman. Bolaning janozasiga eng chiroyli gulchambar jo'nating. Yo, unaqa emas. Aftini bir ko'rsang edi. Esham bilan gaplashdim. 3-4 kun kut, keyin kelaman dedi. Gaplashib ko'ramiz. Jannni gaplashamiz. Uka. Yomon hech narsa dema, aka. Yomon hech narsa dema. Bu yerda g'alabamizni nishonlayapmiz. Sizlar tan olmaysiz, lekin meni chiroyli oilam bor. Ularni ko'ramiz deb nishonlayapmiz. Arzimaydimi? Nishonla. Ke. Shampan? Jengiz. Jannni olib kelgan joyini eslaysanmi? Ha. Dafna ko'chasi 12-uy. Levant. Shunaqa edi, shekilli, to'g'ri. Nega? Ukam bugun o'sha yerda o'ldi. Ketgan ketdi. Biz ham sharpalar o'yinini boshladik. Chunki uyimizni, ovozimizni, yaqinlarimizni tortib oldilar. Bizga jimjitlik qoldi. Chunki bizni tobutlarga tiqdilar. Bizga faqat soyalarimiz qoldi. Ozor, to'lishibsanmi? Bu qorin nimasi? Senga aytyapman, a?